Assalomu alaykum hurmatli futbol ishqibozlari. Yorqin lahzalar kanaliga xush kelibsiz. O'ylaymanki, bu kanalimni ham qo'llab-quvvatlaysiz. Bugungi yangiliklar. OFK 2026-yilgi Jahon chempionati uchun Osiyo saralashi 4-bosqichi 2 guruhga bo'lib, 3 tadan jamoadan o'tishini bilasiz. Shu guruhlarga mezbonlik huquqi kimga topshirildi deb o'ylaysiz? Albatta, Saudiya Arabistoni va Qatarga. Ushbu o'yinlar 8, 11 va 14 oktyabr kunlari bo'lib o'tadi, deb yozmoqda Telegramdagi Samvel Karlenich kanali. O'zbekiston milliy terma jamoasi Jahon chempionati saralash bosqichi doirasidagi Birlashgan Arab Amirliklariga qarshi o'yinda ko'k libosda harakat qiladi. Bu haqda UFA matbuot xizmati xabar berdi. Birlashgan Arab Amirliklari O'zbekiston o'yini oldidan jamoalar rasmiylari ishtirokida uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda OFK vakillari va mahalliy tashkiliy qo'mita tomonidan ishtirokchilarga o'yinga oid bir qator masalalar, xususan marketing, tibbiyot va xavfsizlik yo'nalishlari yuzasidan tushuntirish va eslatmalar berib o'tildi. Vakillarimiz mazkur bahsda to'liq ko'k libosda, darvozabonimiz esa yashil libosda harakat qilishi ma'lum bo'ldi. Eslatib o'tamiz, bellashuv 5-iyun kuni Toshkent vaqti bilan soat 21:00 da boshlanadi. Jahon chempionatlari O'zbekiston Birlashgan Arab Amirliklari o'zaro uchrashuvlardagi ustunlik kim tomonda? Xabaringiz bor, 5-iyun kuni O'zbekiston milliy terma jamoasi Jahon chempionatining saralash guruh bosqichida Birlashgan Arab Amirliklari bilan kuch sinashadi. Ma'lumot o'rnida eslatib o'tish joiz, bo'lajak uchrashuvdagi 1 ochko ham bizni orzuyimiz ro'yobga chiqishini ta'minlaydi. Xo'sh, ikki jamoa shu kungacha o'zaro umumiy 18 bor to'qnash kelgan. 9 ta uchrashuvda raqiblarimizning qo'li baland kelgan bo'lsa, 5 ta uchrashuvda vakillarimiz muvaffaqiyatga erishgan. 4 ta to'qnashuv esa durang natija bilan yakunlangan. Terma jamoamiz ushbu bahslar davomida umumiy 20 ta gol urib, 25 bor o'z darvozasidan to'p olib chiqqan. Agarda faqatgina Jahon chempionati saralashdagi o'yinlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ustunlik yana raqiblar tomonda. Bitta o'yinda g'alaba qozonib, 3 ta uchrashuvda mag'lub bo'lgan holda bir bora durang o'ynaganmiz. Eng yirik g'alaba O'zbekiston milliy terma jamoamiz 2014-yil 14-oktyabr kuni 4-0 hisobida Birlashgan Arab Amirliklarini yer tishlatgan. Eng yirik mag'lubiyat esa 2001-yil 17-avgust kuni ro'y bergan. Ushbu bellashuvda jamoamiz 4-1 hisobda imkoniyatni boy bergan edi. Siz nima deb o'ylaysiz, qadrli muxlislar? Fikringizni izohlar bo'limiga yozib qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.